Yurtimizda qishloq xo'jaligi sohasida qilinayotgan islohotlar, ijobiy o'zgarishlar, dehqon va fermerlarga yaratilayotgan keng imkoniyat hamda sharoitlardan xulosa bitta. Hukumat tomonidan bu soha vakillariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Ayni kunlarda mamlakat bo'ylab o'tkazilayotgan fermerga madad huquqiy aksiyasi doirasida fermerlarga huquq va majburiyatlarini tushuntirish, qishloq xo'jaligida huquqiy bilimlarni qo'llash amaliyoti hamda mirishkorlarning murojaatlarini o'rganish tadbirlari o'tkazilmoqda. Xo'sh, o'zi umuman dehqon va fermerlarning qanday huquqlari, imkoniyatlari va imtiyozlari mavjud? Fermer xo'jaligi to'g'risidagi qonunga muvofiq fermer xo'jaliklari berilgan yerdagi ixtisoslashuv va shartnomaga muvofiq ishlab chiqarishni tashkil etish, ekinlarni oraliq ekish uchun yerni 1 yil muddatgacha ikkilamchi ijaraga berish, shuningdek, xarid qilinadigan mahsulotga oldindan haq to'lanadigan futures kontraktlari tuzish kabi huquqlarga ega. Bundan tashqari ularga yetishtirgan mahsulotini o'z xohishiga ko'ra tasarruf etish, o'z tovar va xizmatlariga narx belgilash hamda elektr, yoqilg'i moylash, mineral o'g'itlar, o'simliklarni himoya qilishning kimyoviy va biologik vositalari yetkazib berilishi, suv xo'jaligi xizmatlari, texnik va boshqa xizmatlar ko'rsatilishi uchun shartnomalar tuzish imkoniyati ham berilgan. Shu o'rinda ta'kidlash kerakki, bugungi fermerlarimiz shunchaki mavsumga qarab paxta, g'alla va boshqa mahsulotlarni yetishtirib beradigan ta'minotchigina emas, balki yurt iqtisodiga, xalqqa, omilkorligiga qarab, oilasi, farzandlari kelajagi yo'lida ham zahmat chekayotgan ishbilarmon ekanligini anglab borishmoqda. Bu ham tadbirkorlikning bir ko'rinishi aslim. Shu jihatdan fermerlar cheklanmagan miqdorda daromad foyda olish, olgan daromadlarini, bankdagi pul mablag'larini tasarruf etish, shuningdek, aksiyalar va boshqa qimmatli qog'ozlar, kreditlar olish hamda buning uchun mulk-mulkini, yerni ijaraga olish huquqini garovga qo'yish huquqlariga ham ega. Qolaversa ular kichik hamda xususiy korxonalar uchun berilgan imtiyozlar va preferensiyalarning barcha turlaridan foydalanishlari hamda fan ta'lim muassasalari bilan hamkorlik qilishlari mumkin. Darvoqa, amaldagi soliq kodeksiga ko'ra, suvni tejovchi texnologiyalardan foydalangan vakolatli organ tomonidan tasdiqlangan loyihaga muvofiq qishloq xo'jaligi uchun yangi o'zlashtirilayotgan va meliorasiya ishlari amalga oshirilayotgan sug'oriladigan yerlar uchun 5 yilgacha, shuningdek, yangi tuzilayotgan bog', tokzor hamda tutzor egallagan yerlarga 3 yil muddatgacha soliq imtiyozlari berilishi ko'zda tutilgan.